Bahor faslining ilk oylari dalalarga ekin ekish va uni parvarishlash uchun eng muhim palla sanaladi. Mamlakatimizda koronavirus pandemiyasi tufayli karantin joriy etilgan bo'lsa-da, virus tarqalishining oldini olishga qaratilgan choralar ko'rilgan holda mehnatkash xalqimiz dalada ishlarini qizg'in davom ettirmoqda. Iliqara tumani Paxtachi ovul fuqarolar yig'ini aholisi samimiy mehnatkash har qarich yerda zarundiradi. Ushbu ovulda istiqomat qiluvchi Ismoil aka Kazakov bir gapni so'rasangiz balki talmov sirar, lekin dehqonchilik, bog'dorchilikni yaxshi o'qibini olgan. Mana bir necha yildirki o'z tomorqasidan yaxshigina daromad olib keladi. Mana shu bizani mana bu istiqonada bu 600 yer, kelasi yil bundan ham ziyoda kengaytirmoqchimiz. Bozorni arzon narxda ta'minlaymiz, ish o'rinlarini ko'paytiramiz, xudo xolasa. Tez kunlar ichida xalqimizni arzon narx bilan ta'minlaymiz. Ismoil aka mehnatining isbotini issiqxonasida hosilga kirayotgan ekinlardan ham ko'rish mumkin. 6 sotix yerdan har yili mo'maygina daromad olish bilan birga qishloqning 5 nafar ishsiz aholisini ish bilan ham ta'minlagan. Bundan tashqari issiqxona egasining bu ishlarini kengaytirish rejasi bilan bozorlarga arzon narxlardagi sabzavotlarni yetkazib berish niyati ham bor. Ayni shu badringimiz xopala endi mundavi. Yaxshi nav 100 sentrani hosil beradi. Ishchilarimiz va bozorni arzon narx bilan ta'minlaymiz. 5 ta ishchim bor. Bundan ham kengaytirib ishlamoqchimiz. Ushbu ovulda bir qarich yerni ham bo'sh ko'rmaysiz. Kunlar isishi bilan ovul ahli yer maydonlariga turli xil ekinlar ekib, ularni bugun yaxshi parvarish qilmoqdalar. Bu esa albatta mamlakatimizda vaqtinchalik e'lon qilingan karantin davrida aholining foydali narsalar bilan band bo'lishini ta'minlaydi. Ko'plab xonadon egalari ham o'z tomorqalariga turli xil sabzavotlar ekishgan va ularni parvarishlash bilan bandlar. Lekin biz yana bir xonadon sohibasi bilan suhbatda uning Prezidentimizga rahmat aytib, xalqimiz uchun jon kuydirayotganliklardan mamnunligini bildirdi va karantin jarayonida bolalarning ham tarbiyasi bilan alohida shug'ullanayotganliklarini aytib o'tdilar. Bahor fasli kelib, hamma yoqda dalalarda, hamma yerda ishlar qo'zg'algan bir paytda elimizda mana shunday koronavirus degan kasallik kirib keldi, lekin biz bu kasallikka qaramasdan o'z ishonchimizni yo'qotmasdan dalalarimizni, tomorqalarimizga ishlov berishda gigiyenik qoidalarga rioya qilgan holda dalalarimizga ishlov berishga to'xtamayapmiz. Prezidentimizga ham juda katta rahmat. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, bizning xalqimiz ham hozirgi jarayonni yaxshi tushunib, imkon qadar ko'chaga chiqmasdan o'z uylarida foydali mashg'ulotlar bilan bandlar. Shunday ekan, davlatimiz va xalqimiz chipslashib, albatta koronavirusni birgalikda yengamiz. Aynidangacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. O'zingiz va o'zgalarning sog'ligiga befarq bo'lmang. Biz siz uchun eng muhim yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Siz esa uyingizda qolgan holda e'tiborni kuzatishda davom eting. Unutmang, biz hamisha siz bilan birgamiz. Rahmat hammaga.